Assalomu alaykum. Ey mehribon Rabbimning mo'min va mo'mina bandalari. Mana bugun yana bir go'zal, xayrli, barokatli juma, muborak ayyomli tonglarimiz o'tdilar. Alhamdulillah, yaratgan Rabbimga hamdu sanolar, yotqizib turgizganiga, tonglarni o'tkazganlariga, namozlarimizni o'qib, barcha joyni poklab, chiroyli nonushtalarni ustiga to'kin dasturxonlarimizni, rizqlarimizni ulug' qilib berishganlariga alhamdulillah beadad shukrlar aytaman. Rabbim mehribonim, Allohim meni o'zi qo'llaguvchi, panohim meni. Har kuni ey mo'mina ayollar, dasturxonga qo'ying o'rik mayizlar, olmalar, bodamlar, foydali narsa. Bu insonni sog'lom qiladi doim. O'zimizni uyda, bog'da bor chiroyli, quvvatli, chiroyli gullar insonni kayfiyatin ko'tarar doim. Bu gullar bizning chiroyli gullar. Allohimga shukr, zamonimiz tinch, yurtimiz chiroyli, obod binolar, bozorimiz to'kin, xalqimiz tinch, osmonimiz musaffo. Alhamdulillah, farzandlarimiz ilm makonlari ko'payib, kelajagimiz nurli, porlog'i o'syaptilar.